9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasida bugun bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilinishicha, okrug tomonidan saylov jarayonlarini ochiq, oshkora va shaffof o'tishiga bevosita hissa qo'shadigan siyosiy partiyalar va fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, kuzatuvchilari hamda siyosiy partiyalarning vakolatli vakillariga saylovda kuzatuvchi, vakolatli vakil sifatida qatnashishiga jami 9460 ta mandatlar berilgan. Eslatib o'tamiz, 860 tadan 5 ta siyosiy partiya va 860 ta fuqarolarni o'zi boshqarish organlari kuzatuvchilari 5 ta partiyadan 860 ta vakolatli vakillar tashkil etadi. 9-chi Surxondaryo okrug komissiyasi raisi Salohiddin Sattorov okrug hududidagi barcha saylov uchastkalarida muddatidan oldin ovoz berish uchun kerakli sharoitlar yaratilganligi va okrug tomonidan ovoz berish byulletenlari 5%gacha miqdorda to'liq yetkazib berilganligini ta'kidlab o'tdi. Asosiy kuzatuvchilar hamda vakolatli vakillar xususida aytadigan bo'lsak, barcha partiyadan 860 ta saylov uchastkamizga kuzatuvchi hamda vakolatli vakil partiyalardan, fuqarolarni o'z boshqarish organlaridan ham 860 ta kuzatuvchi bizga hujjat bilan shu xat bilan murojaat qilib mandat so'radi. Biz bularga okrug saylov komissiyasini tegishli qarori bilan mandat berib, bugun rasmiylashtirib, mana topshirish jarayonida ko'rdilaringiz, barcha partiyalarga yetkazildi. Muddatdan oldin ovoz berish masalasi bo'yicha bilasiz, o'sha saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchilar muddatdan oldin ovoz berish huquqiga egaligi saylov kodeksining 57-chi moddasida belgilangan o'sha modda talab bo'yicha bu jarayonlar bizda ham boshlanadi. Buning uchun okrug saylov komissiyasi tomonidan barcha tayyorgarlik ishlari shu uchastkalarda shay holatga keltirilgan. Bundan tashqari o'sha muddatdan oldin ovoz berish uchun kerakli bo'lgan saylov byulletenlari saylovga 3 kun qolgunga qadar, ya'ni biz tomonimizdan 11 oktyabr kuni barcha hududlarga markazlashgan holda shu Milliy gvardiya hamda ichki ishlar organlarining kuzatuvida markazlashgan holda uchastkalarga yetkazib berildi. Barcha uchastkalarda bu muddatdan oldin ovoz berish uchun yetarlicha byulletenlar bor, ya'ni saylov byulletenlari. Bu jarayonlar amalga oshadi. Endi muddatdan oldin ovoz berishni amalga oshirish uchun saylovchi saylov kunida bo'la olmasligining sabablari nimalar bo'lishi mumkin deb sizda savol tug'ilishi mumkin. U saylov kodeksida unga aniq javob bor, ya'ni bular ta'til, xizmat safari, xorijga chiqish va hokazolar. Bu asosiy sabablar sifatida ko'rsatilgan. Aynan shunaqa holat kuzatilsa, saylovchi 20 oktyabrga qadar vohadoshlarimiz aynan shu huquqida 20 oktyabr soat 19:00 ga qadar muddatdan oldin ovoz berish huquqlardan foydalanadi. Bu tartibi bo'yicha ariza bilan murojaat qiladi. O'sha saylov uchastkasi hududida joylashgan uchastka saylov komissiyasi raisiga murojaat qilib, ariza bilan murojaat etadi. O'sha tayyorlangan biz tomonidan berilgan byulleten ariza asosida unga beriladi. O'sha saylov xuddi asosiy bo'ladigan saylovdagidek yashirin ovoz berish kabinasi bor, belgilab konvertga solgan holda topshiradi. Konvert faqat o'sha bilasiz 24 oktyabr kuni 20:00 da barcha saylov jarayoni tugagandan keyin asosiy ovoz berish kabinasiga qo'shib sanash uchun qo'shib ochiladi. Shungacha uchastka raisini seyfida saqlanadi bu muddatdan ovoz bergan fuqaromizni byulletenlari. Tartibi jarayonlar mana shu saylov kodeksida belgilangandek barcha uchastkalar tushungan, bundan tushuntirilgan xabari bor i bu bo'yicha yetarlicha tayyorgarlik ko'rilgan. Hamisha saylovlarda shu saylov yakunlangandan keyin va byulletenlar sanalgandan keyin protokollar to'lg'azilib okrug saylov komissiyasiga avtobus bilan, milisa bilan o'nlab odamlar kelib ham sutkalab yotardida. Bu yil ham shunday bo'ladimi yoki axborot nima texnologiyalardan foydalanadi? Saylov kodeksiga muvofiq har bir o'sha bizda hududda 860 ta saylov uchastkasini raislari 20:00 da saylov yakunlangan e'lon qilib, o'zidagi byulletenlar hisob-kitob qilib, saylov yakuni bo'yicha bayonnomasini imzolagandan so'ng Milliy gvardiya kuzatuvida maxsus avtomashinada okrugga yetib keladi saylov kodeksi muvofiq. Biz buning uchun 860 ta odamni kutib qolmaslik uchun va orqada katta binoda 500 kishilik zal, butun tayyorgarchilik o'sha kofe berikka o'xshab joylar qilganmiz. Vaqti bilan kim kelishi bilan albatta okrugga kuzatuv bilan olib kelinadi bayonnoma.
bu tartibga o'zgarish kirgan yo'q. Men siz tushundim, bu Telegramdan yo boshqada bir rasmiy yakun bo'yicha uchastkan har bir bayoni 2 soat ichida o'zini uchastkasida hamda okrugga yetkazish kabi mexanizmda ishlaydi. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan narsa, kuzatuv asosida barchasi keladi. Kutib qolish yo vaqt qilmaslik uchun maxsus joy ajratilgan, borib nimada narga binoda ko'rishingiz mumkin sharoitlari bilan shu kuni 24 oktyabr kuni 8'dan keyin o'sha o'zida hisob kitobni qilgandan keyin bayonnomani keladi. O'sha tartib saqlanib qolingan. Bu saylov katta jarayon. Davlatimiz kelajagini istiqbolni belgilaydigan katta kun. Mana shu saylov kunlari, saylov jarayonida ertalab katta bayram sifatida shu o'krib uchastkalarida karnay surnaylar bilan odamlar jalb qilish, yaxshi muzika sadolari bilan davat etish choralari ham ko'rilyaptimi? Shunday bayonlar ham bormi? Sizlar ham o'krib saylov komissiyasi raisisiz. Bevosita sizni vakolatingiz zimmasidagi narsalarda shu narsalarda ham aytib o'tsangiz. Saylov kuni bilasiz, saylov kodeksi muvofiq ertalab 8'da saylov uchastka o'z ishini O'zbekiston Respublikasi madhiyasi qo'yish yo'li bilan ochiq deb e'lon qilib, rais o'sha joyga boshlanadi. Ovoz berish shu saylov ochiq deb e'lon qilinib, keyingi jarayonlar, xalqni kayfiyatini ko'tarish, umuman ko'tarinki bir bayramda keyingi 5 yillikka bir saylovga bir ko'tarinki ruhda bo'lish uchun barcha choralar ko'riladi. Hozir men musiqal tadbir bo'ladi, madaniy tadbir bo'ladi deyishga asosim yo'q. Har bir uchastka sektor rahbarlari shu kuni xalq kayfiyatini bir yuqori kayfiyatda bu saylovga kelish uchun barcha nimaiki amaliy chora ko'rish kerakcha ko'riladi. Saylov uchastkasiga saylovchining masofasi 1.5 kilometrda yiroq bo'lsa, markazlashgan holda dislokatsiyalar tasdiqlanib, maxsus tekin transportlar, ya'ni saylovchiga bemalol emin-erkin shu kuni imkoniyati bor joylarda ona balaxona, tibbiyot xonalari hammasi shay holatga keltirgan imkon bor joylarda o'sha sharoitlar hamma uchastka bu masalan bir endi ochiqni aytamiz, shu bir ko'tarinki kayfiyatda kelgusi 5 yillikka o'zimizni kelajagimizni belgilaydigan sifatda qaralgan kayfiyat bo'ladi. Har bir uchastkada shunday tadbirlar bo'ladi. Ta'kidlanganidek, muddatidan oldin ovoz berish 14-20 oktyabr kunlari ertalab 9:00 dan kechqurun 19:00 ga qadar davom etadi. Eslatib o'tamiz, avvalgi saylovlarda muddatidan oldin ovoz berish vaqti 9:00 dan 18:00 gacha edi. Yana 1 soat uzaytirilishi saylovchilarimizga yanada qulaylik deb, ya'ni ishdan chiqib bemalol muddatidan oldin ovoz berish huquqidan foydalanishi mumkin.